Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Men uryapti. Taraflar kanalidamiz do'stlar. Boshqa Короче, menga, shunaqa. boshqa menga. Do'stlar, bugun sizlar bilan mana akam ham qo'shilgan выживания ga. Gaplar, братик. Uy, ana o'lib ketdi. Akam o'lib ketdi. Короче, salomlashib qo'y aka. Uy, bola, endi sizlarga teleport qilishim kerak. Yo'q. Uxlamagansiz-u, ana yotoqqa bosib qo'ymabsizlar. Ha, mayli. Давай. Men hozir Teleport qilishni bilmayapti. bo'ldi, bildim. Bildi. Salomlashing, salomlashing. Ey, nima gap, bolalar, yaxshimisizlar? Uy, men ham bir Minecraftda yangiman. U Free Fire игрок man o'zim. U Ya unaqalar gapirib bermang. kanalim bor, короче, nima bo'lsa ham na bilar. Uka salomlashib qo'ysin. Hammaga salom Bak, do'stlar. ana o'ltirgan skeletni. Kanalda выживания Menga ham ot topib berish, ot. Refleks bilan. Uy, bu kilometrdan. Menga akam bilan Behruz akam. Akam bilan Ve uzoqdan anaqa solyapti. Yotoqqa bos. Ha, anaqalar kelib qoladi zombilar. U ana uxladi. Va ertangi kun Bilan Minecraft cho'tga o'yin ekan. Kimdir topuvdi top. Akam uni yeydi. Man kerak aka, mana shuni yeydi. Mana shu qorningiz ochmaydi. Mana qara. Mana shu Yo, go'shtni. bo'xta va zombi qornini yomon ostirib yuboradi. Mana shu zombida shunaqa go'sht bo'lgani uchun shu chuluq qorni ochadi. Shuni biling. Mana bechora akam endi ot qidirib yo'lga tushdi. Yo'ldagi sigirlarni ham o'ldiring, ana shu siz juni kerak bo'ladi sizga egar yasagan. Bo'ptimi? Nima yasagan? Egar yasagan. Bunda uchta jun bor. Yetmasa. Ha, bo'ldi. Uchta jun Ko'mir yetadi. kerak, ko'mir. Uchta yo'q. Uchta jun yetadi. Bitta temir toping. O'zingizga O'z otingizga. ko'mir orqasi temir Yo'q, bo'lsin. menda temir bor. Beg'ona. Ey, ana Abdulloda bor ekan. Bo'ldi, всё. Ot toping xolos, ot. Ot, inamchidan topaman. Ha, men ham qidirishib yuboraman. Sigir topdim. Sigir kerak emas. Abdulloda bor ekan. Ha, Go'sht, egar yasab qo'y. Go'shtga. Ay, o'lavering. Ey, go'shtga kerak ol. O'ldirib oling. Короче, hozir Nuruz akamga ot qidirib yo'lga tushdik. Hamma har tarafdan nima qilishi? Yo'q, Abdullo, sen uyda qol. Qanday teleport qilamiz? qilish kerak. Uxlab oldik-ku. Jinimisan, endi ana shunday o'lishimiz kerakmi? Sen shu yerda o'tir. Lekin o'lsa narsalari o'zini qoladi. Ha, shunaqa Men qo'yganman. to'qqizta ko'mir. Ha, chunki qiyinlashib ketadi-da, uzoqqa ketib qolsak. Narsalar qidirish. Uyni qayerdan qurish kerak? Uyda men qurdim. Videoni ostida qurayotgandim, yarmiga yetgandim, telefonim o'chib qoldi, video o'chib Qo'y ketdi. topdim. Bitta tovuq, bitta qo'y. Ha, siz qo'y topmang, qo'y topguncha ot toping. Bunaqa maysali joylarda bo'ladi. Katta daraxt yo'q joylarda. Men topdim. Topdim. To'xta, avval qo'y teleport qilib, Olma yo'q. Ikkita ot, давай. Yo'q, ustiga minsangiz o'zi o'rganadi. Ustiga minishingiz kerak. Abdullaga telefon, anaqa qiling. Men egar beraman. Ana, teleport. O'tira egar beraman, o'tira egar. Egar. Ber. Egar ber. Keyin meni oldimga teleport qil. O'zi uchta otdan bittasini tanlab oling. Uchta samanli otlar bor. Bittasi g'ir. A. Teleport qilishmi? Tanlab. Voy, mo'shan ketdi ekan. Aytgancha buni minib keyin anaqa ketishingiz kerak. Teleport qilib yuborishingiz kerak emas. Men yo'lda bo'laman. Uch bolasi orqasidan yuradi. Bo'pti, men ketdim. To'xta, qochma, ana ot menga o'rganib bo'ldi. Bizga almaslar kerak. Ikki to'q kerak ekan. To'q. Mana братиш, bu qara, bolasi ham orqamdan yur. O. Зато siz qiz bola otdan aqlliyiz. Biz o'g'il bola. To'g'rimi, Abdulla? Qayerga ketyapsan? Meni просто da. Do'konga ketib Do'kon bu yerda yo'q. Jinni vaqti tez yugurar ekan. Qaysi anavi 1600mi? Ha, men bilaman. Day, Abdulloga qarshi men Xurshid akam. Давай do'stlar. Kimga болеть li qilasizlar? Men qora tappaga болеть li qilaman. Qora tappa yo'q yerda. Mana turibdi-ku. O'z egar. Sakrash yo'q, sakrash yo'q. Qayoqqa yuramiz? Yur ket, nima qilaman? Kelish o'ynaymiz. Va, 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 va. To'xta, otim charchab qo'ygan sekin. Shunda aka ot siz uchun bitta odamga o'xshaydimi? Ot charchaydi, jinni ot. Ha, to'g'ri, lekin Minecraftda kim bilmasa ot charchaydi. Sekin yugurishni boshlagancha. 3. Uh, yomg'ir ham boshlab yubordi. Sakrash yo'q. Yuri, akam oti yursa ham charchaydi otlar. E, давай, hamma yertagiga kirsin. Hamma yertagiga kirsin. Nima o'tiribsizlar? Otlar yana. Nima? Yasagan narsangiz bormi? Fiblet, aka. Gari. Meni вообще blok yo'q. Meni вообще blok yo'q. O'zinglar yasaveringlar. Ey, bo'pti, men ketdim. Voy, do'stlar, уже mayda уже kon qoldi. Qochib qochgan. Kon, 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 kon. Tut, turu, turu, tut, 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 turu, turu, tut. Kon qaziymiz kon. Ey, kon qaziymiz kon. Ey, kon, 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 kon. Ey, kon qaziymiz kon. Ey, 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 ey. Ey, kon qaziymiz kon. Kon qaziymiz. Voy, qatib qoldim nimagadir. Qatib qoldim, qatib qoldim. Kon qaziymiz. Menga ham temirlimi kirki olib kel menga. Tosh, taxtali kirki olib kel. Sandig'imda bilan hech narsa yo'q. Akam olib qo'ydi. Yo'q, akam yo'q. Akam chiqib ketdi hozir. Mayli, mana yana bitta bor. Sendami? Ha, mana. Ikkitami? Ha? Ikkita bo'lib qolibdi ekansan. Ha, bo'pti, qara. Mana shu uchalasi kirkini menga tashlab berasan deydi. Mana ikkita temirli bilan misli kirkini menga tashlab ber. Bo'ptimi? Ishingni olib qo'y. Suv ostkoni bor shekilli yo'q mana shu yerda, chunki eshitilyapti. Qanaqa ko'tardi u? Qoch, qoch, seni qara, yomon. Mana do'stlar, mana hozir maytni buzyapmiz. Okay, let's go, let's go. Okay. Let's go. Do'stlar, mana konni ham topdik. Mana shu videoga 10 ta like yig'sa, mana shu konga biz tushib, keyin yana bitta video olamiz do'stlar. To'g'rimi uka? Bor. Uka bilan bir blok qo'y. Chunki men oldimga kirishyapti. Давай, misli biz misli kerak bo'ladi, chunki Mayda kon topdim. Sakkiz qara. Temir, temir, temir. Fakirimiz yo'q. Men anaqa qo'limdagi fakir. Bitta fakir olib kel. Ko'ryapsanmi? Ko'zing kelmi? Lava joyini Almaz bo'ladi, nima bo'ladi? Nima mendan so'rayapsan? Siqiltirib o'qing. Ketdi. Mana uni qara, mana o'ldiradi-yu odamni. Nima menga bu yoqqa joy qazib beramasman, oldirmoqchimisan? Ket do'stlar, hammaga xayr, 10 ta like.